Assalamu alaikum. Do you know the difference? Farqini bilasizmi? Nimani farqini? Quyidagi fraza iboralarni farqini bilasizmi? Ingliz tilida kundalik hayotda juda ham ko'p ishlatiladi. Shularni hozir ko'rib chiqamiz. Here you are, here you go. There you are, there you go. Here we are, here we go. Can I borrow a pencil? Kimdir sizlardan ruchka so'rayapti. Ruchkangizni olib tursam maylimi? Yo, ruchkangizni berib turasizmi? Shunga javoban mana oling, mana marhamat deyish uchun bizi mana shu frazalarni hammasidan foydalansak bo'lar ekan. Bu umumiy qoida. Here you are, here you go. There you are, there you go. Here we are, here we go. Demak, hammasidan foydalansak bo'lar ekan. Mana, marhamat, oling degan variant ekan. Ba'zi o'rinda shunday, ana bo'ldi degan tarjimalar ham bor. Kimdir eshikni xuplayotdi, yosh bola, siz xuplamayapti, ko'rib turibsiz, siz bordingiz-da. Kelmasang yordam beraman do's. Let me help you. Let me help you, mate. Kel do'stim, senga yordam berib yuboraman do's. Keyin eshikni xupladingiz, xuplaganingizdan keyin ana bo'ldi, shunday deysiz-ku, mana shunday yoki ana bo'ldi degan so'zlarni bir iboralarni ishlatasiz. Ana shu o'rinda here hammasidan foydalansangiz bo'lar ekan. Let me help you, mate. Eshikni xuplaganingizdan keyin here you are mana. Here you are siz bo'lar ekan mana. Yoki here you go. Here we are. Ahamiyat yo'q. Xohlaganingizni ishlatsangiz bo'ladi. Umumiy holat shu. Tushundinglar? Endi bularni umuman farqi yo'qmi desanglar, mana shularni umuman ha doim ishlatamizmi? U bir-birini o'rnida desanglar, farqi bor. Ana hozir shu farqini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchisidan boshladik. Here you are. Bu rasmiyroq o'rinlarda ishlatilar ekan. Here you are degani. Tarjimasini bildingiz. Mana oling, marhamat, shunday degan tarjimalarda kelar ekan. Rasmiy o'rinlarda. Bu nima degani rasmiy o'rinlar desa, misol uchun direktor bilan yoki o'qituvchi bilan muomala qilayotganda, misol uchun o'qituvchi sizdan daftaringizni so'radi, mana deb beradigan bo'lsangiz, shu o'rinda he you are desiz chiroyli chiqar ekan. Rasmiy deganda shu nazarda tutiladi. Xo'p, close. Odatda yaqin o'sha odam sizga yaqin turgan bo'lsa, shu holatlarda he you are'ni ishlatar ekansiz. When giving, biron bir narsa berayotganda. Ko'proq shu holatlarda. There you are. Bu ham rasmiy holat ishlatilar ekan. Faqat distant, biroz uzoqroq bo'lib tursa, o'sha odam, o'sha odamni kim bo'lsa ham, o'sha beryapsiz, uzoqroqda uzatib yuboryapsiz, shu holatga nisbatan there you are ishlatsangiz bo'lar ekan. When giving, biron bir narsa berayotganda. Demak, o'rtog'ingiz yoningizda turibdi, ruchka so'radi. Ruchkani olib tursam ma'lumi dedingiz, berdingiz. Here you are. Do'stingiz uzoqroqda turibdi. Ruchkani uzatib yuboryapsiz, there you are deb uzatib yuboryapsiz. Keyingisi here you go. Mana a betda go ga o'zgaryapti. Nima farqi bor buni desa, bu odatda informal, norasmiy holatlarda ko'proq ishlatilar ekan, og'zaki nutda do'stlarning o'rtasida ko'proq ishlatilar ekan. Shu do'stingiz ruchka so'rasa, here you go siz bo'lar ekan. Uyda, aka-ukalar o'rtasida, misol uchun akasi sizdan pul so'radi, mana deb bersangiz, mana here you go siz bo'lar ekan. Demak, here close yaqin holatda va norasmiy o'rinlarda ishlatilar ekan. When giving, biron bir narsa berayotganda yo ba'zan to show excitement, xursandchilikni, hayajonni ko'rsatish uchun ham ishlatilar ekan. Misol uchun bu nima degani desa, o'g'lingiz misol uchun sizdan velosiped so'rovdi, velosiped olib keldingiz-da, mana desangiz, mana shu yerda here you go siz bo'lar ekan. Bu hayajonni, xursandchilikni ifodalash uchun. Ovqat olib kelganda ham stolga va hokazo. There you go bu ham xuddi shunaqa norasmiy o'rinda, faqat sal uzoqroqga biror bir narsa berish jarayonida bu ham o'sha hayajonni, xursandchilikni ifodalash uchun ishlatilar ekan. Xo'p, here you are bilan here you go'ni farqini bilib oldinglar. Here you are bu a varianti, here you are degan varianti rasmiy holatlarda yaqinda ishlatilsa, here you go bu norasmiy holatlarda yaqinda turgan odamga nisbatan ishlatiladi. Xullas, o'rtog'ingizga nisbatan ikkala uni ishlatsangiz bo'lar ekan. Xolasiz here you are deng, biror bir narsa berayotganda mana deb, xolasiz here you go deb bersangiz ham bo'ladi. Do'konda ham xuddi shunaqa. Xaridor sizdan narsa sotib oldi, unga boyiga ko'ynakni olgan narsasini berayotganda, xolasiz here you are, xolasiz here you go deb bersangiz bo'laverar ekan. There you are bilan there you go ham xuddi shunaqa. There you are uzoqroq turgan odamga nisbatan rasmiy o'rinlarda, there you go norasmiy o'rinlarda do'stlar shunga o'xshagan holatlarda ishlatilar ekan.
Xo'p, lekin hammasi 4 ta lovi ham. Mana oling, marhamat. Ana shunday degan ma'noda ishlatilar ekan. Xo'p, bularning ichida ikkitasi bor. We bilan ishlatiladigani bor. Here we are, here we go. Biroz farqli o'rinlari bor. Biron bir narsani topganda odatda here we are ishlatiladi. Misol uchun kundaligingizni qidirayotgandingiz, topolmaysiz. Ya'ni stolni tegi tushib qopti. O'sha kundaligingizni topganingizda here we are tez bo'ladi. Here we are topgan holatda ana topdim deysiz-ku, ana shunda here we are tez shuni ishlatsangiz bo'lar ekan. Keyingisi when showing the location. Biron bir turgan joy, physical location ga nisbatan ishlatsangiz bo'lar ekan. Misol uchun aytaylik, kimgadir xaritadan turgan joyingizni tushuntirib olsangiz yoki yashaydigan joyingizni tushuntirib olsangiz, bundoq tushuntirib, mana misol uchun bundoq tushuntirib, mana o'ng to'g'riga yurasiz, o'ngga qaylasiz, undan keyin yana to'g'riga yurasiz, here we are deb turib, mana mana shu joyni aytsangiz bo'ladi. Here we are, mana shu joyda joylashgan deb. Mana degan ma'nodada, mana shu yerda degani. Tushundinglar? Keyingisi here we go. Here we go. Ko'pincha ko'p holatlarda harakatni boshlayotganda ishlatiladi. Here we go. Mashinaga o'tirib, WhatsAppga o'tirib, yo'q biron bir joyga ketish oldidan here we go, here we go ishlatsangiz bo'ladi. Ba'zan shu to show excitement, xursandchilikni, boyiga hayajonni ko'rsatish uchun ham ishlatiladi. Xo'p. Bu so'zlarni o'rtasidagi farq endi mana. Mabodo shunisiga e'tibor beraman deb ishlatadiganlar bo'lsa, mana shu farqi. Umuman olganda ishlataveringlar. Behajolat. Chunki buni inglizlar shunaqa deydi o'zi. Inglizlar ishlataveradi. Buni og'zaki nutda boyiga har xil holatlar uchun alohida bir-birini ajratib o'tirishmaydi. Lekin bu farqni bilib qo'ysangiz, nur ustiga nur. Misollarga qaraymiz. When handing something to somebody. Handing degani give, when giving degani. Biron bir narsa kimgadir nimadir berayotganda. Each time, har safar, the nurse handed the pills. Hamshira dorilarni berganda to a patient, bemorga. She said, u aytardi. Hey you are, mana oling, mana marhamat. Demak, hamshira dorini boyiga bemorga berayotganda har safar mana oling, marhamat deb dorini uzatar ekan. There you are, I'll just wrap it for you. Wrap degani o'ramoq degani. It for up for you. Misol uchun bu do'konda bo'layotgan jarayon, korobkada biron bir narsa oldi, shu narsani o'rab berayotganda boyiga sotuvchi "Dayva, mana hozir siz uchun o'rab beraman" deyapti. Kingsa, "Could you pass the salt?" Tuzni uzatib yubora olasizmi? Sure, there you go. Albatta, mana oling. Demak, bu uzatib yuborish sal uzoqroq bo'lgani uchun "there" ishlatyapti. Lekin shu o'rinda sizlar aytsangiz bo'ladi, "Here you go" desam bo'ladimi? Bo'ladi. Here you are desam bo'ladimi? Bo'ladi. There you are desam bo'ladimi? Bo'ladi. Tushundinglar? Ishlataverasizlar. Keyingisi, my friend came back with two coffees. Do'stim ikkita kofe olib keldi. While giving me one, bittasi menga berayotib, he said, aytdi, here you go. Mana do'stim ol. Mana ol degani, derji degani, mana ol degani. Keyingi misollarga qaraymiz. When something is completed or done in a satisfactory way. Biron bir narsa yaxshi tugatilsa, o'shanga nisbatan ishlatilar ekan. Misol uchun, you just plug it in, push this button, and there you are. Plug it in degani tokka ulamoq degani. Tokka ulaysiz, push this button, mana knopkani, tugmani bosasiz, and there you are. Mana bo'ldi degani. Bu endi berish biron bir odamga biron bir narsa berish emas. Boyiga xursandchilik, hayajon bir holat uchun ishlatiladi. Ana bo'ldi deysiz-ku, ana shuni ifodalab turibdi. There you are, there you go. Hey you are, here you go, ishlatsangiz bo'lar ekan. Keyingisi. Wait, to'xta. I want to fix your tie. Galstugingni to'g'irlab qo'y, deyapti. There you go, ana bo'ldi degani. Tushundinglar? Xo'p, ishlatish o'rinlarini tushunib olinglar, de mana. Keyingisi. There you are then. There is nothing to worry about. Ana hech narsadan xavotir olmasa ham bo'ladi, deyapti. Misol uchun qanaqa o'rin, misol uchun do'stingizni kutayotgandingiz, kech qolib ketdi, xavotir olasiz. Lekin telefon qilib qoldi. Ha, endi siz aytyapsiz, "There you are." Ana bo'ldi. Xavotir olmasa ham bo'ladi, kelayotgan ekan u degani. Kingsa, "There you are. I knew that would happen. I knew that would happen." O'sha narsa sodir bo'lishini bilardim.
ana deysiz-ku mana ana shu narsa bo'lishini bilardim degan holatlarda ishlatiladi. Ana shu narsa sodir bo'lishini bilardim degani. Mana shu farqini o'zingiz uchun bilib olinglar. Umuman olganda kundalik hayotda bemalol ishlatilar ekan, farqi yo'q ekan. Lekin o'rinlari bor ekan, farqlanadigan. Agar shularga e'tibor berib ishlatadigan bo'lsangiz, nur ustiga nur. Tushundingizmi? Mana shu rasmiy, norasmiy holatlari, yaqin, uzoq degan holatlarini esda saqlab qolishga harakat qilinglar. There you are. There you are. Here you go. There you go. Here we are. Here we go.